Asosiy mijozlarimizni muammolari: uzun tunika, uzun orqani to'la to'kis yopadigan рубашка topishga qiynalishadi, futbolkalar topishga qiynalishadi. Ana endi shu muammolarni yechimini aynan Dilmus yechib beradi. Dilmusga Turkiyadan shunaqa zo'r, katta assortimentda bemalol uy ichiga ham kiyib yuradigan, ko'chaga ham kiyib yuradigan tunikalarimiz, рубашка larimiz, futbolkalarimiz keldi. Hozir man birma bir обзор qilib beraman. Birinchisi mana shunaqa tizzadan ham past turadigan tunikamizni narxlari вообще шоколад chiqyapti, o'rtoqlar. Yaqinroqdan kelinglar, sizlarga bitta bitta modellarni ko'rsataman. Tunikalarimizni mana yaqindan sizlarga ko'rsatamiz, bemalol ko'rsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Zo'r modellarimiz kelgan, bemalol, xudo xohlasa, ikkilanmay xaridinglarni amalga oshirib ketaverasizlar. Bularni tagiga nima bor desanglar, chiroyli mana bunaqa o'zim kiyib olgan kilotchalardan ham qilib beraman. Mana yaqinroqdan ko'rsatamiz, mana birma bir ko'rsataman. Mana modellarni qaranglar, o'rtoqlar, nima deyapti. Xohlasanglar, mana bunaqa яркий ranglardan ham bor, яркий ranglardan ham bor, темный ranglardan ham bor. Bu yoqda выбор juda ham ko'p. Leopard fason deysizlarmi, print deysizlarmi, xohlasanglar, mana ozgina yenglari kalta variantlarimiz bor. Выбор judayam ko'p, o'rtoqlar. Mana кофточка larimizni qaranglar, narxlar, xudo xohlasa, вообще шоколад chiqyapti. Hamma rangidan bor, o'rtoqlar, har xil model, hamma rangidan bor. Sizlar uchun katta assortimentda кофточка larimizni, chiroyli mana bunaqa futbolkalarimizni ham endilikda topsanglar bo'ladi. Ayniqsa yoshlari katta onajonlarimizga большемерка размер kiyadiganligi ideal futbolkalarimiz kelgan. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar, hammasini modelini ko'rsatib chiqyapman sizlarga. Xudo xohlasa, umuman sizlarni uyaltirib qo'ymaydi. Mana futbolkalarimizni ham qaranglar, hammasi Turkiyadan Dilmusni mijozlari uchun maxsus yetib keldi. Ana endilikda bemalol Dilmus filiallarida xaridinglarni amalga oshirib ketsanglar bo'ladi. Mabodo onajonlarim, доставка ham qilib beraveraman.